ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. ۳۰۰۰ qish fasli rasman bo'sag'ada eshiklarni taqillatmoqda. Biz yozda Shvetsiyaga kelgan odatdan tashqari issiq havo va u tug'dirgan muammolar to'g'risida lavhalar hozirlagandik. Kuz lavhalarimizni hali qalamda yoyishga ulgurmasdan mana qish ham bo'sag'iga yetib keldi. Sog'amizda. Bugun juma kuni. Juma kuni juma namozini yonimizdagi kichik bir masjidda o'qidim. Xutba mavzusi sabr to'g'risida bo'ldi. Bu yerda albatta imom Alloh taolaning Baqara surasida 155-156 oyatlarida bayon etgan sabrning ahamiyati holatlarda lozim bo'lishligi to'g'risidagi oyatlarni eslab o'tdi. Bu yerda Alloh taolo jumladan ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون degan oyat. Bu yerda Alloh taolo insonning hayoti boshidan oxirigacha imtihon bo'lish bilan birgalikda mana shu imtihonni aniq ko'rinishlarini eslab o'tib, biz albatta sizlarni ba'zi paytlarda och qolishingiz va mol dunyongizning va hosillaringizning kamayishi va yaqinlaringizning vafot etishi bilan sinaymiz. Va bu o'rinda, bu sinovlarda sabr bilan hayotdagi maqsadini unutmasdan, maqsad sari olga intilib, qiyinchiliklar tufayli o'z hayot maqsadini unutmagan sabrlarni sabr qiluvchilarga xushxabar bering deb marhamat qiladi. Va ikkinchi oyatda esa shunday kishilarki, bu sabrli insonlar, ularga bir musibat yetib kelganda biz Allohga tegishlimiz va biz Allohga qaytib boramiz deb o'z yumushlarida, o'z ishlarida davom etadigan kishilar degan ma'nolar bor bu oyatlarda. Imom ham xuddi mana shu oyatlarni eslab, inson sabrni turli ko'rinishlarda foydalanishi kerak. Masalan, o'zining ixtiyoridan tashqarida bo'lgan, uning kuchi baribir yetmaydigan, u muammoni, ya'ni ortga qaytib to'g'rilashni hech imkoni bo'lmagan holatlarda qazo qadarga rozi bo'lib, o'sha muammoning hayotda ta'sirini kamaytirish ma'nosidagi sabr. Va ayni damda bir yaxshi ishni qilayotgan yoki bir yomon ishdan tiyilayotgan paytdagi nafsning kurashiga qarshi kuch beradigan sabr, ya'ni yaxshi ishda davom etish, to'xtamasdan oldga intilish, davomli faoliyatda bo'lishlik sabri va yomon ishdan esa shayton o'sha ishga chorlaganda o'sha nafs xohishlaridan tiyilish sabri kabi insonni doimo hayotini ijobiy va boshqalarga foydali, o'ziga kam zararli qiyin holatlarda ham va ko'p foydali yechimlar, eshiklar, darchalar ochadigan sabrning ahamiyati to'g'risida gapirib, mana shunday kishilar
oxir oqibat hayotlarini husni xotima, yaxshi yakunlash imkoniyatiga ega bo'lishi to'g'risida ma'lumotlar berdi. Juma xutbasi mazmuni va Lunddan qishning boshlang'ich, Shvetsiyaning Lund shahridagi qishning boshlang'ich ko'rinishlari lavhasi bilan qalam uchun Muhiddin Qudrat o'g'li.